Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar o'z samarasini berishi natijasida maxsus komissiya tomonidan yurtimizda to'y va marosimlarni o'tkazishga ruxsat berildi. Ammo qarorda to'ylarda 30 kishidan ortiq odam qatnashmasligi va sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilgan holda o'tkazilishi lozimligi ham qayd etib qo'yilgan. Ammo ming afsuslar bo'lsinki, qonunni mensimasdan nafaqat o'zlari balki o'zgalarning ham salomatligini xavf ostiga qo'yib, oldindagidek katta to'ylar qilishga harakat qilayotgan fuqarolar ham oramizda uchrab turibdi. Biroq mas'ul soha xodimlari tomonidan bu qoida buzar fuqaroga nisbatan belgilangan tartibda javobgarlikka tortilib, jarimaga solinmoqda. 50 qal'a tumanida ham bu kabi holatlar aniqlanmoqda. Hozir shu haqda. Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish, kasallikdan fuqarolarni himoya qilish maqsadida barcha choralar ko'rilishiga qaramasdan, bugun karantin butunlay tugatildi degan fikrda bo'lib, o'zlari o'ylagancha to'y va marosimlar o'tkazib, sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilmasdan, o'zlarining va yaqinlarining salomatligini xavf ostiga qo'yayotganlar oramizda ko'plab topilmoqda. Kuni kecha 50 qal'a tumani ichki ishlar bo'limi va tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi xodimlari bilan o'tkazilgan reyd jarayonida Proqqala ovuli, Saxtiyon shaharchasi va Qavatqala mahalla fuqarolar yig'inlarida mavjud karantin qoidalariga amal qilmasdan to'y marosimini o'tkazayotganligi aniqlandi. Xabaringiz bor, maxsus komissiya qarori bilan to'ylarni faqat 30 kishi ishtirokida o'tkazilishga ruxsat berilgan. Lekin Qavatqala mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan to'y marosimida ko'rib turganingizdek 30 kishidan ancha ziyod holda kamida 200 kishi bilan birgalikda to'y marosimi o'tkazilmoqda. Bilasizki, to'y marosimlarida ijtimoiy masofa saqlash va tibbiy niqobdan foydalanish imkoni bo'lmasligi mumkin. Shuningdek, sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilish ham qiyin. Bu kabi qonun qoidalariga amal qilmaslik esa kasallik yuqtirib olishga sabab bo'lishi mumkin. Bu bilan esa inson salomatligini yo'qotishi va boshqalarga yuqtirish orqali virus tarqatuvchi bo'lib qolishi mumkin. Ushbu to'ydagi holat yuzasidan to'y egalariga tushuntirish berilib, tegishli tarzda jarima solindi. Proqqala va Saxtiyon shahar fuqarolar yig'inida o'tkazilgan to'y marosimlariga mas'ul soha xodimlar tomonidan kirib borar ekanmiz. Saxtiyon shaharchasida o'tkazilgan to'yda ushbu shahar fuqarolar yig'ini raisidan to'y yuzasidan intervyu oldik. Raisimiz bizga to'y marosimi karantin qoidalariga amal qilgan holda, ya'ni 30 kishi ishtirokida o'tkazilishi ta'minlanmoqdaligini aytdi. Bugun mana mahallamizda Yusuf Jonibek xonadonida nikoh to'yi o'tkazilayotir. Nikoh to'yi karantin qoidalariga rioya qilingan holatda, mana 30 kishidan ortiq bo'lmagan holatda o'tkazilmoqda. Kechki to'yni ham shunday nazoratga olamiz. To'g'ri, bu to'ylarda odamlar juda ko'p emas, ammo dasturxon yozish uchun qo'yilgan stollarning soni 30 dan ortiq. Demak, bu yerda ham mavjud karantin qoidalariga to'liq amal qilingan holda to'y o'tkazildi deya olmaymiz. Shu sabab ichki ishlar va sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari tomonidan mahalla raisi va to'y bo'layotgan xonadon egalariga ogohlantirish berilib, karantin qoidalarini buzgan taqdirda qanday jazo qo'llanilishi haqida batafsil tushuncha berildi. Demak, oldin ham aytganimizdek, karantin va shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilish bu avvalo inson salomatligini saqlashda muhim hisoblanadi. Shunday ekan, tartib mavjud karantin qoidalariga amal qilgan holda shu muhitga o'rganishimiz va qoidalarni to'liq bajarishimiz lozim. Xuddi shunday reydlar 50 qal'a tumani Navoiy ovul fuqarolar yig'indagi Do'stlik aholi punktida bo'lib o'tayotgan to'y marosimida ham karantin qoidalari bo'yicha tushuntirish ishlari bilan davom etdi. To'xtaboy Sabirov xonadonida o'tkazilgan to'y marosimi karantin qoidalariga amal qilingan holda o'tkazilmoqda, deydi biz bilan suhbatda ovul fuqarolar yig'ini raisi Reyimberdi Atajanov. Navoiy ovul fuqarolar yig'ini Do'stlik aholi punktida ana shu qo'shnimiz Sobirov To'xtovning xonadonida bugun kelib tushirish bir marosim bo'lib turganda yig'ilishgan ekanmiz. Shu qonun qoidalariga rioya qilishda 30 odam oshmaslik harakat qilib
ishlayapti shularni. Shu o'rinda yana bir bora aytib o'tish lozimki, hozirda yurtimizda kasallik soni yanada ortib bormoqda. Kasallik ko'payishiga ko'p hollarda to'ylar sabab bo'lmoqda. Chunki ota-onalarning o'ziga yarasha orzu-havasini, farzandlar esa to'y marosimini barcha do'stlari bilan birga o'tkazishini xohlashadi. Bu degani to'y marosimini 30 kishi ishtirokida o'tkazilishini xohlamaydilar. Lekin hozirgi vaziyat shuni taqozo etadi. O'zimiz va yaqinlarimizning salomatligini saqlashni xohlasak, mavjud qonun qoidalariga amal qilishimiz lozim. Ushbu xonadon egalariga ham to'y marosimida 30 kishidan ortiq ishtirok qilsa, belgilangan tartibda jarima solinishi haqida ichki ishlar bo'limi xodimlari qat'iy ogohlantirish berdi. Shu tarzda reytimiz tuman dehqon bozorida davom etdi. Bozorda ko'pchilik fuqarolarimiz niqob taqqan holda o'z salomatligini saqlab, karantin qoidalariga amal qilmoqda. Ammo ming afsuski, oramizda nafaqat o'zining, balki boshqalarning ham salomatligini xavf ostiga qo'yayotganlar ham uchrab turibdi. Shu sababli karantin qoidalarini buzganligi uchun ularga belgilangan tartibda jarima solinmoqda. Karantinda xabarimiz bor. Boshqa rejimni to'xtatilgani yo'q hozir. Sal yengillik bo'ldi, to'g'ri, deb xalqimiz boshqacha tushunyaptida shu narsa. Siz kim bo'lib, savdo olamsiz? Bilishingiz kerak, aldida bo'lishingiz kerak. Darhaqiqat, bugungi kunda yurtimizda yana kasallik soni oshib borayotgani har bir insonni ogohlikka chorlashi lozim nazarimizda. Mavjud karantin va sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilgan holda o'zimiz va yaqinlarimizni asrashimiz lozim. Jamoat joylarida, do'kon va ovqatlanish shoxobchalarida ijtimoiy masofani saqlash ham kasallik yuqtirib olish xavfini kamaytirishi mumkin. Demak, o'zimiz va yaqinlarimizning salomatligini birgalikda saqlaymiz.